O'zim yaxshi ko'rgan narsani biznesga aylantirishni xohlaydigan odamman-da. Nonni bajonidil deyman. Nishonlarni ham o'zim yaxshi ko'rib deyman. O'zingga ravo ko'rganni birovga ravo ko'r degan gap bor. O'zingga ravo ko'rmaysan, o'shani o'zing tabing topmayapti, demak, birovga ham uni sotishni nima qilishni hojati yo'q. Nishonlarni yaxshi ko'rasizmi? Ramazonning bu tansiq taomidan endilikda Moskvada ham bahramand bo'lish mumkin. Non va go'sht mahsulotlari ishlab chiqaruvchi halol luqma korxonasi Ramazon oyida Nisholda ham tayyorlashmoqda. Urgutlik tadbirkor Ikromjon Berdiyev Nisholda tayyorlashdan maqsadi ro'zadorlarga shirinlik bilan birga xursandchilik ulashishligini aytadi. Shu yegan odam haqiqatan shu vatanni eslab haqiqiy uyga borib kelganday bo'lsin deymiz-da, deb ko'rgan odam shu. O'zi oldin O'zbekistonda ham nishonlar qilganmidingiz? Endi O'zbekistonda shaxsan men qilgan emasman-u, lekin o'sha yerda Xudo rahmatli bo'lib ketdilar, Arzi Hoji degan kishi bo'lardilar. Biz mahallamizda o'sha kishining nishonlasi masalan, bitta biz mahalla yaqin atrofdagi hamma shu kishidan nishonlar borib olardi, sotib olardi nishonlarini. Keyin niyat qilib bu ishni boshlaymiz deganimizdan keyin shaxsan jiyanimni jo'natdim. Shu hoji buvani oldilariga borib, bir hafta o'rganib, duolarini olib, o'sha kishidan qo'lab o'rganib keldik. Bu nisholda 2-yil Rossiya sharoitida tayyorlanyapti. Moskva bozorlariga endi kirib kelayotgan bo'lsa-da, unga talab katta. Tadbirkordan nisholdani tayyorlash jarayoni haqida so'radik. Katta nimasan? Maydalangan. O'sha aytgan arpa bodiyon. Tayyorlashda o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Masallig'ini topish qiyin deyishadi. O'sha yetmakni qayerdan olyapsizlar? Masallig'ini topish juda qiyin. Bitta yo'q ekan, boshqa ko'rdik. Buni endi o'sha biz endi aytdim yo'qmi, Samarqanddanmiz, Urgut tumanidanmiz. Tog'li hududda yashaymiz. Ana hamma mana shu narsalar o'zimiz tog'dan teriladi bu narsalarda. Yetmak deganingiz bizda endi arpa bodiyon deymiz o'sha narsani. Keyin undan tashqari bitta o'zi ikkita narsa vazifa bajaradi. Ikkalasi ham arpa bodiyon fukus aromatistikiy svoyistvasini chiroyli qilib beradigan narsa. И undan tashqari mana bih deymiz biz. Endi hamma joyda har xil deylar ekan, tomir. Bih deydi, ana o'qib u ko'p ko'pikda ana tuxumni oqi yeyishni blokda endi o'tirib qolmasligini ta'minlab beradigan vosita rolini bajaradi u. Vazifasini bajaradi. O'sha ikkala narsa ham o'zimizdan keladi. Men samolyotga unsimiz kelsa, u iltimos mana Xudo xolasi 2 kundan keyin birov keladi, yana 5 kilo olib keladi. O'sha narsa siz nishonlar chiqmaydi. Qayerlarda sotilyapti? Endi bu nishonlarimiz asnavnoy mana shu bizni o'zimizni vatandoshlarimiz qayerdan magazin deymiz-ku. Masalan, halol go'sht sotadigan magazinlar bozorlarda bor. O'sha joylarga olib borib tarqatamiz. Hatto biz endi optim beramiz, endi ko'pincha optim beramiz, keyin magazinlarga tarqab ketadi. Endi esa nisholda ustasidan BBC O'zbek xizmati muxlislari uchun maxsus masterklass. Eng muhim narsa shuki, qozon faqat nishollarga ishlatilishi kerak. Ichiga yog' qaynash kerak emas. Nasib bo'lsa 10 kilo shakar. 2 litr suv solamiz. Qiyom bilan ko'pikni bir vaqt o'zida bo'lish kerak. Buni mana o'sha ko'pirtirish jarayoni. Bu limonni kislota. Ya'ni shakar bo'ylab qolmasligi uchun solinadi. Momenti borda, o'sha momentini o'tib ketmaslik kerak, i o'sha momentga yetib olish kerak. Mana sovuganda asal sifat bo'lish kerak, qiyom. Qozondagi qiyom idishga quyib olindi va ozroq sovutildi. Ko'rib turganingizdek, bu bir kishi qiladigan ish emas. Qiyomni nomiga quyib olamiz. Ko'rdingiz, uzoq ancha sovudi. Lekin yana sovishi kerak. Lapatka ham spetsial. Bollardan. Mana nisholda tayyor bo'ldi. Endi buni idishdagi joylashib oldi.
qadoqlashgacha ham yetib keldik, xudo xohlasa. Qani, nishonlarga marhamat.